Assalomu alaykum bozor olami kanali hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari va chorva qo'y qo'zi ishqozlari. Mana bugun haftaning juma kuni, hammani juma ayyomi bilan tabriklayman. Bugun 22 iyul 2022 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy mahallasidamiz. Anvarjon akamiz xonadondamiz. Qo'zlarni nomradini keldi mana. Qirg'izistondan 70 nechta Anvar aka? 75 ta. 75 ta qo'zi qo'chqorlarni zo'rlari keldi. Bular qayerdan keldi? Qirg'iziston, Tojikistonmi? Tojikistondan kelibdi. O'ta baqvatlari yemga tayyor. Haqiqatan ham yemga tayyorlar ekan. Sizlar chiroyli qilib siymga qilib sizlarga yoritib beramiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa like yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizni mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yasizlar, shunda bizning videolarimizga birinchi bo'lib yetib boradi. Qo'chqorlarni qarang, qo'chqorlarni tavsiya qilaman. Sirazi boqadiganlar bo'lsa telefon qilinglar. Haqiqatan zo'rlari 15 ta, 20 ta, 30 ta, 50 tagacha olib boqaman deganlar bo'lsa, mana bir xil partiyadagisi imkoniyatni qo'ldan boy bermaysizlar degan umiddamiz. Siymkamizni boshladik. Anvar akamizga xudo xolos telefon qilaverasizlar, kami bor aytilgan narxlardan tushib berishadi. Qo'ylarni yebichiga garantiyasi bir hafta, bir hafta garantiya beriladi. Kelib ko'rib olib ketishlari mumkin. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. O'zlarimiz ana shu mashhur otada go'sht yog'i ham necha kilo? 25 kilo go'sht yog' bormi? Ko'p ha, 25 kilodan. Iloji bo'lsa, imkoniyatingiz bo'lsa kelib ko'rib ustida savdo qilsangiz zo'r bo'lardi. İmkoniyatingiz bo'lsa kelib ko'rib oling. Keyin ko'pchilik katta qo'yadi, kesak kichina bo'lib qoldi yoki kichina olib kelib berishdi degan gap bo'lmaydi. Anvar aka, bular qancha endi aka bu narxi bo'lardi? Hozir bu katta partiya chiqdi, ha? Nechta bitta kattasi? Bu yerda 50 ta. 50 ta. 50 ta bir xil ekan hammasi. Bir xil. Sirazi yangi tajriba bo'laveradi, hurmatli obunachilar. Bularni nima deydi? Yetalab boqaman, o'qilaman degan gap yo'q. Bular 7-8 oyliklar ekan, ha? 7-8 oylik junlarni bir xilda qilib olib qo'yishdi mana. Hammasi sog'lom, xudo xolasa. Tojikistonda qo'chqorlar oyoq qo'llari uzun, bellari, yelkalari yo'g'on. Qanchadan olib tumga? Anvar aka bular. Olasi ham bor ekan, olasi ham o'ta baqvat ekan mana shu. Olani ushang polvon ana shuni. Go'sht yo'nalishida boqaman deganlarga mana. Buni qarang, yelkani ko'ryapsizmi mana yelkani. Yelka ham to'rinli bo'lib qolibdi-da o'sha mana. Ana shu men molni ham qo'ydim, yelkasinda chiqqanini yaxshi ko'raman-da. Nimaga desa tez semiradi. Ham go'shti ham beradi buni. Buni qarang, belini ko'ryapsizmi o nimasini? Yelkalari ham. Xudo qanchadan bular optimga? Optimga ayting. Eng kamida optim 30 tadan olsa qanchadan? 22 dan ozginadan kami bor. 2 million 200 dan kami bor, ha? 10 ta, 20 ta, 30 ta, 50 ta olgan, ha? Olaman deyishga 24 dan kami bor. Ichidan terib olaman desa? Zotga yo misamalanga 5 ta, 4 ta qilib terib olaman. Bitta ikkita uruqqa u deganga 24 dan kami bor. Hurmatli obunachi, bunaqasi kelgan yo'q-da hech, ha? Yo'q. Eng kattalari kelibdi. Endi tushib berasizlarki endi ularni, xudo xolasa, ha? Qo'zlaringiz zo'r ekan, gap yo'q. Qo'zlar katta qo'zlar ekan. Har safar kelgan qo'zlardan a'lo darajada. Haqiqatan tan olish kerak, yaxshi qo'zlar ekan. Mana. Yebichi bir hafta nimasi bor, sinov, ha? Garantiyasi. Hech nimasi, hayd nuqsoni bo'lsa, bir hafta garantiya bor. Ichida sariqlari bor ekan mana. Sap sariqdan 2 ta, 3 ta, yo jigarlaridan, o'pchi 5 ta, 6 ta sariqdan bor ekan. Dastlabki vodiy bo'ylab qilib beriladi. Ko'proq olsa respublika bo'ylab, endi ko'p olganga endi kamida Toshkentda avga bo'lsa 20 ta, 30 ta olinadigan bo'lsa Toshkent, Peravol davagacha olib borib berish xizmatlari bor, xudo xolasa. Qo'chqorlar zo'r ekan. Tavsiya qilaman. Qo'y olaman zo'ridan bir xilda bo'lsin deb yurganlar, niyat qilib yurganlar, izlab yurganlar bo'lsa, videomizni tarqatib olasizlar. Haqiqatda mana shu 50 ta bir xil ekan. Birdek bo'lsa, 1.5 kilo farq qilmasa qolgan hammasi birdek. Jivoy bersang nechila chiqadi mana shular hozir? 50 kilo chiqadimi? Ya 45 kilo chiqadi, ha? 45-50. 45 kilo chiqadi. Lekin 40 kiloning tepasida mana shular. Zo'r ekan jonivorlar. Ular uzunligini qarang. Shapaloqlari bo'lsin, bittadan shapaloqni urib qisilladi, like deb bosib turasizlar. Iltimos like bosib ketinglar, hech bo'lmasa bitta like deb bosib ko'rmasangiz ham like deb bosib qo'yinglar, keyin ko'rilaveradi. Hozir kichikroq variantlarni chiqaramiz. 25 dan nechta qoldi? 20 ta bor. 20 ta kichikroq variantlari bor. Ha, xuddi mana shu partiya kichikroqdan. Puli ozgina yengilroq. Tomosha qilamiz. Puli yengilroq.
Yok yok. Lekin qo'shqalar zo'r ekan haqiqatan. Lekin tushib bering, yaxshilab tushib bering aka. Kelgan nimalarga ko'pchilik biz saroydamiz, telefon qilish qilishyapti-da. Kimda yaxshi, zo'r ishonarli bor-da, sizga jo'natyapman-da. Kelishayotgandir o'zi? Ha, kelishyapti. Chiroyli qilib yo'lda qilib berasiz endi. Aytgan narxga sotmaysiz baribir, to'g'rimi? Aytgan narxga sotilmaydi. So'rab olasizlar endi bag'ini. Birsam so'rasalar ham haq qilaring bor. Mana. Uzun uzun qo'chqalar, eng asosi yelkalari chiqqan ekan qo'chqalar. Go'sht yo'nalishida boqsangiz, va hamma asosan go'sht yo'nalishida boqadi. Yemlab, semitirib go'shtga beradi, sotiladi. Go'shtga zotga inshaalloh ketadi hammasi. Kichiroq partiyasini ko'ray, hurmatim. O'g'lar qani mana. Mana shular borib, o'ta go'shtga ham, uruqqa ham bo'laveradi-da. Uzunligi ham, belini yo'qanligi, dumbalari ham tikka turibdi, qani kelishgan. Pashta hamma shunaqa ekan bular o'zi mana. Birinchi nuqsoni bor yo'q ekan bular ichida. Hurmatli avnasha mana, 20 ta hozirgilardan kichikroqlari. Bular ichida unaqa kattasi ham bor ekan o'sha yerda. Dumbasi ularga qaraganda kichikroq, lekin bo'yi shunaqa, dumbasi kichikroq. 20 ta soni. Olasi ham bor ekan, qarishnimi, jigar rangidan, qorasidan, ko'kimtiridan, hammasidan bor ekan. Anar aka, bular qanchadan aka, optimga? Shu bitta 20 ta olaman deganga. 18 dan kami bor bularda. 18 dan? 1.800. 1.800 dan kami bor. Ularni partiyasidan prosta sal kichikroq. Kichkinaroq. Dumbalari ham kichkinaroq ekan shu, ha? 1.800 ming so'mdan kami bor ekan bularni. Ichidan ter bo'lsa-chi, buni ichidan bitta ikkita qilib. Ikkita terib olishga 19 dan kami bor deymiz. 19 dan. Bittekte terib olgan, ya? Mana hozirgilar ham aytib turmadilar, mana bular ancha katta bo'ladi. Baqvat ham katta ham, dumbalari ham, bo'yi ham katta. Bular kichikroq. Xullas 1.800 dan optimga hammasini olganga kami bor, tushib berishadi. Tanlab olsa bitta ikkita ichidan terib olaman shu 20 talik ichidan deydiganlar bo'lsa 19 dan kami bor ekan, buni ham tushib berishadi. Dastavkasi vodiy bo'ylab bitta ikkita oladiganlar telefon qilinglar, imkoniyatingiz bo'lsa o'sha bitta ikkita oladiganlar o'zingiz kelsangiz, o'sha yo'lkasini o'tib beradi, olib ketaverasiz kelishib qolib. Ko'pchilik bitta olaman, ikkita olaman telefon qilsam olmayapti, bizga bitta ikkitani olib kelib bermayapti, faqat optimga sotyapti deb shunaqa fikrlar ham bo'lyaptida. Imkoniyatingiz bo'lsa, agar texnikangiz bo'lsa kelib ko'rib oling, o'sha dastavkasi bepul degan, o'sha bepul dastavkani sizga o'tib beradi. O'zingiz texnikani hisob ketib. Texnikani gaplashib unaqagani bo'lmaydi. Bir kun hech kim bedi turib qolsa, qo'yim dorki bermayapti, biz ko'pchilik xafa bo'lyapti. Masalan endi Andijon tarafiga sotiladigan bo'lsa, bitta sotilsa, ikkinchi kun kutib qolinadi-da. O'shani hisobiga bir ikkitasi xafa bo'lib, meni qo'yim dorki bermayapsan deb xafa bo'lyapti. Tushunarli. To'g'ri tushunasiz, endi bitta qo'yga o'sha Andijonga ham kamida 200 ga borsa kerak hozir, ha? Ular bular. 200 ming nari beriga. Shuning uchun Andijondan masalan 2 ta 3 ta akalarimiz oladigan bo'lsa, masalan, Xaxir tumandan bo'lsa ham, o'sha Andijon viloyatiga bitta-bittadan 3 kishi oladigan bo'lsa ham, o'shanda to'plab turib olib berilar ekan-da. To'g'ri tushunasizlar, shuning uchun agar mashina texnikasi bo'lsa, kelsangiz yo'lkangiz o'tib beradi. 1-2 ming o'tib beriladi o'shanda. Aytilgan narxda masalan 1.800 o'tib ming kam bor deyaptimi, o'shani o'tib beradi, yana yo'lkirasini olib ketasiz. Nomerni aytgan bor ekan. 97-lik. 370. 27-27. Telegram, WhatsApp bor, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Bular tugab qolsa yana kelami? Yana keladi, xudo xolasa. Yana keladi-a, bemalol aloqaga chiqib. Tugab qolsa, sira yangisi keladi. Yangisi keladi-a. Haligi o'tgan safargi videodagi bular emas ekan deb, haligi ko'p safar shuna bo'lyapti. Mana shu videoni ko'rishadi-da, keyingi pardaga kelib qolishadi. Ha. O'tgan safargi emas ekan. Bundan kichkina, bundan. Ha, eski videolarni ko'rib kelyapsizmi? Ha. To'g'ri. Chislosiga ham qarab telefon qilasizlar, har videoni olganimizda boshida chisloni kunda aytib ketaman. Bugun juma, 22 iyul 2022 yil. O'sha har bitta videoni chislosiga qarab kelinsa yaxshi bo'ladi. Ko'ngli nima deydi? Tushunmovchilik bo'lmaydi-da. Kimdir masalan bundan bir hafta olingan videoni ko'rib kelishi mumkin. Undagi narx boshqa, bundagi narx boshqa bo'lib qolsa, yana tushunmovchilik bo'ladi. Sog' bo'linglar, keyingi syomkada ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.